ong osti tunnellari. Juda ko'pincha meni shogirdlarim menga savol berishadi. Ustoz, nima sababdan doim sizning life focus uslubingizdagi texnikalarni bajargan vaqtimda uxlab qolaman. Assalomu alaykum. O'zingizga qulay o'tirib oling degan so'zingizdan so'ng. Keyin endi chuqur nafas olib, ko'zlaringizni oching degan vaqtingizda uyg'onaman. Va meditatsiyada, texnikada aytilgan gaplarni eslolmayman. Bunga nima sabab? Harakat qilsam ham bu holat doim ro'y beryapti, deyishadi. Azizlarim, bu ong osti tunneli deb ataladi. Masalan, sizning ongingizda o'zingizga yarasha juda ham ko'p buzg'unchi e'tiqodlaringiz va dasturlaringiz bor. Va sizni ongiz mana shu buzg'unchi e'tiqod va dasturlar orqali sizni himoya qilishga o'rgangan. Buning yo'llarini biladi. Lekin yangi dastur sizni ongizda va ostongizda qanday ishlashi mumkinligini u hali tushunmaydi. Aynan shu sababdan siz yangi dasturni olishingizga har qanday yo'llar bilan to'sqinlik qiladi. Shu tariqa ong o'ylaydiki, sizni himoya qilyapman deb o'ylaydi. Aslida olganda foydali, to'g'ri dasturlardan himoya qilish shart emasligini ong tushunmaydi. Chunki sizning hayotingizda yaxshi, baxtli voqealiklar bo'lishi, go'zal imkoniyatlar kirib kelishi, bularni barisi to'g'ri dasturlarning natijasi bo'ladi. Ishonch, loyiqlik, qabul qilish, beminnat sevgi bu go'zal dasturlar. Lekin ong hali bu dasturlar qanday ishlashini va bu siz uchun foydali bo'lishi mumkinligini tushunmaganligi bois u to'siqlar qo'yadi. Ya'ni xuddi sizni vakuum ichiga tortib ketayotgandek tortib tunnelga olib kirib qo'yadi. Tunnel bu o'sha himoya qobig'i hisoblanadi va mana shu himoya qobig'ida siz hech narsani eshitmaysiz. Hech qaysi so'zlarimni va dasturlarimni qabul qilmaysiz. Endi ko'zingizni oching deganimda sizni ong o'sha tunneldan otib yuboradi. Mana shunday ishlaydi ong osti va ong. Buning uchun nima qilish kerak? Bunday vaqtda siz albatta ong bilan kelishishni o'rganishingiz kerak va bu mumkin. Meni 10 mingdan ziyod shogirdlarim bugungi kunda buni eplashdi. Ular o'zlari uchun eng yaqin do'st topishdi. Chunki sizni ongingiz siz uchun nima yaxshi, nima yomonligini, nima to'g'ri keladi, nima to'g'ri kelmasligini biladi. Va siz ong bilan kelishishni o'rgangan vaqtingizda ongingiz sizni do'stingizga aylanadi. Bu vaqtda siz nima qilishingiz mumkin? Ongingiz uchun unga yoqadigan, ya'ni o'zingizga yoqadigan vazifalar ro'yxatini tuzib qo'ying. Masalan, sizga qo'shiq tinglash yoqadi. Yaxshi, pozitiv qo'shiqlar yoki bo'lmasam, qiziqarli kinolar, komediya filmlari ko'rish yoqadi. Yoki bo'lmasam, raqsga tushish yoqar. Farqi yo'q. O'zingiz yaxshi ko'rgan va sevgan narsalar ro'yxatini tuzing. 10 ta 20 ta komediya filmlari ro'yxati, yaxshi pozitiv qo'shiqlar ro'yxati, undan tashqari raqs bob qo'shiqlar ro'yxati va hokazo. Bu ro'yxat qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Va siz texnikani bajarishga o'tirgan vaqtingizda ongizga xayolan xuddi o'zingiz bilan o'zingiz suhbatlashgandek shuni tushuntirishingiz kerak. Ongim, biz hozir sen bilan birgalikda Tale Halabani texnikasini bajaramiz. Undan so'ng texnikani bajarib bo'lganimizdan so'ng mana bu qo'shiqqa birgalikda raqsga tushamiz. Va shu tariqa asta-sekin ongni tarbiya qilsa bo'ladi. Afsuski biz tug'ilgan vaqtimizda bizga ong berilganda ongni instruksiyasi berilmagan. Undan qanday foydalanish o'rgatilmagan. Lekin bu degani siz ongingizdan to'g'ri foydalanishni bilmay o'tib ketasiz degani emas.
mening life focus uslublarim, mening metodikam ongdan va ost ongdan to'g'ri foydalanish yo'llarini sizga o'rgatadi. Va siz ongingiz bilan asta-sekin u xohlagan vazifalarni bajargan holda, ya'ni o'zingizni, kayfiyatingizni ko'taradigan, sizga motivatsiya beradigan vazifalarni ro'yxatdan olib bajargan vaqtingizda asta-sekin ongingiz sizga ruxsat berishni boshlaydi. Shu tariqa siz 2 soatli, 1,5 soatli texnikalarni ham uxlamasdan boshidan oxirigacha bajarishni o'rganasiz. Lekin buning uchun ozroq sabrli bo'lib, boshlang'ich qadamlarni albatta to'g'ri qo'yib harakat qilish kerak. Hech qachon chekinmang. G'alabaga yo'l qiyin bo'lishi mumkin, lekin g'alaba bu juda ham ko'tarinki ichki tan olish va kuchli motivatsiya hisoblanadi. Aynan shu sababli hech qachon harakatdan to'xtamang. Axir siz yaxshi, go'zal, baxtli va boy badavlat hayotga loyiqsiz.